Safarlari bexatar bo'lsin. Boshi toshdan arimasin. Nasib bo'lsa topgan ko'zlar bersin. Boshi doim dast bo'lsin. Ya mana shunga qog'oz pasportda studentskiy biletlari bilan bor ekan. Og'aylar kim topsa sevgisi bor ekan. E'lon. Pasport studentskiy bilet kim topsa sevgisi bor ekan. Ey o'rtoqlar! Mana shu raqam sovg'a bilan ketdi. Domla. Shu qadimdan umri uzoq bo'lsin. Topganini qo'lga bersin. Qo'shganini qo'shga qarib, shunday to'y qilsin. Safarlar bexatar bo'lsin. Bir mana shu polvonga kel. Yo'q. Yo'q. Hamma polvonda bu yo'q. Bu yo'q. Bag'dod. Bag'dod, ay nohiya Iston. Bu yo'q aminda. Bu yo'q. Bu yo'q aminda bu yo'q. Nimaga kerak bu yo'q? O'tir. Ey o'rtoqlar! Boynazar polvon ketdi, o'zining sovg'asi bilan tog'asi ekan. Nohiya Iston. Boynazar tog'asini qo'shgan bilan qo'shga qarib, Elmurod Bishkentdan. To'ylar qilsin. Nasib bo'lsa sog' salomat bo'lib, Telefoning ustiga bir mehmon keldi. Bo'xchan. Bir tane 20 so'm puli bor. Olmaydi. Eva çok çok. Rais bova namonat, rais bova. Namonat bittasin da bir olda davrat sen tartib darorim çok. O'zimizda pul bo'lsin, ha? Ey o'rtoqlar, Qarmochdan Sherzodboy yillik chavan qo'yyapti Dadaxon bilan Zohid polvonni ustiga. Ichkiradan Rustam yillik chavan. Ikkovining ustida 100 tomoni bor. Utsa qaytarib beradimi? Utsa pul beradimi? Ustiga yutsa. Rost. Polvonjonlar, iltimos, janjal qilmangizlar. Har ikkalangizdan bir-biringizni ko'rib turasiz. Ey o'rtoqlar! Ikkinchi tomon sadaqa. Borib, sizga odam bor. Borib. Bu davrdagi telefondagi kamera hamma darvoza tashqariga, hamma darvoza tashqariga yigitlar. Ey syomchilar. Ey kamerani ol. Ey! Syomka qilib tashqariga. Shu kameradan tashqari san maska ortsin. Ya adım, adım. Ya bacho. Verin burayı, verin. Verin burayı da. Bıçağı da girin. Verin burayı. Yatta kamera ruxsat o'laga, yatta. Ey Dadaxon polvon, Zohid polvonni shu yana yerlik qo'yyapti. Amin. Shu polvon shu ikki polvonday polvon bo'lib, bir yelkasi yerga tegmay yursin. Amin. Allohu akbar. 150 salom mendan oladi. Qizil jel halol. Kamera verin burayı. Buxudi. Kamera mümkün değil. Ha verin burayı. Ay verin verin. Ha. Mana shu polvonni haqqingizni oling. Evet. Polvonjon, ikkalamiz. Ikkalamiz. Ey Baxtiyor boy. Dadaxon mana Zohidni Oğlum. Ey oğlum. Şu ilk polvon tamam dursun. Bir bal tamam. Tamam. Naşit, naşit. Evet, tamam. Tamam, Ismoil. 5 minut. O'zbekiston, Tojikiston. Barakallah, barakallah polvonjonlar. Ha, çok sinirler, çok sinirler. Boğduruşmayın, boğdur. Boğduruşmayın, iltimas. Zaten saklan. O'rtoqlar, mana shu inson artık halimga bitta mana shu Ha! Ekavi yeki respublikani polvoni. Uyat bo'lardi baqirishmang. Barakallah, barakallah, barakallah polvonjonlar, barakallah. Tosh olib chiqyapti, tosh. Ey, qoching! Ey bacho, ancha shularga hamma qafo bro. Ey bacho, bugina bugina qafo, qafo bugina. Ey, otma, otma. Otma. Ey, tosh otma! Usqon polvon 5 So'roq polvon bormi davramizda? So'roq polvon. So'roq polvon keldi davraga. Maydonga keling. Ekavining ustiga bir xoli gilam, bir nobon, 300 so'm puli bor o'ming. Xudo qo'ydirsin Allohu akbar. Hayır! Ey bacho. Ey bacho. Abdusamad pahlavon marhamat davraga. Olishimizning sponsori Ravshan akamiz mana Rossiyadan o'g'illarining nomidan tilla sirg'a. Tilla sirg'a mana yuboribdi. Mana shu insonlarga duo beringizlar, nima niyat qilsa niyatlariga yetsin. Mana shu inson bola chaqasining yaxshiliklarini ko'rsin. Nevara chevaralarining yaxshilik ko'rsin. Amin. Amin. Allohu akbar. Yerlikten yeki balonu alıp yattı. Nasip olsa koşa oğul versin. Yekizek versin. Başınız toydan ağrımasın. Olmuyor. Tamam. Şu yigitden dua talep eken. İnanmıydı şu balon bağlardı. Bu da şunlar balon bu. Yelkanız yerini korumasın. Uzak olsun. Hep katta yigit oyun. Allahu akbar. Ortalar, bu akamlı ukalar Rossiyadayken Murat aka mana 30 so'm pul hadya qilyaptiki, safarda o'g'illari bor ekan, o'g'illari sog' salomat bo'lsin, safarlari bexatar bo'lsin. Oilasida tinchlik bo'lsin, bola chaqasining salomatligini huzurli ko'rsin Alloh. Amin. Zohidjon o'rtaga, Zohidjon o'rtaga, ey barakallah. Havadiyan rayonidan Ismoil Hoji bobo nevara talaba bir ochiq ko'ngilda bir duo beringizlar. Mana shu inson nevara chevarasi ko'p bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. Mana shu doim to'y qilaman deb nevaralarining havasida etsin. Amin. Allohu Balon keldi. Ikkita o'g'lim bor, shu ikki balonda palvon bo'lsin deb. Nasib bo'lsa aytganingizdan ziyoda bo'lsin. Umrlar uzoq bo'lsin. Nasib bo'lsa kelgusi ikki balon chaqirib to'y qilib berib. O'rtoqlar mana ular. Doim Nosir Qidirofdan ekan 50 so'm pul olib kelyapti. O'g'illarim safarda deydi, o'g'illarim safarlari bexatar bo'lsin. Oilasida tinchlik bo'lsin. Sog' salomat bo'lsin, nevara chevaralari ko'p bo'lsin. Amin. Hamma yaxshi kunlar bo'lsin Alloh. Mana Muhiddinjon polvon ketdi. Shu o'g'limizning ham umrlari uzoq bo'lsin. Pastda Ramazonboy 20 so'm pul olib kelyaptiki, 50 savolab ketdi. Umrlari uzoq bo'lsin. Yaxshi kunlarni ko'rsin. Amin. Allohu akbar. Ayxatda dushanba omadagi pahlavon edigan. Qayri pahlavon 80 kilo bo'lsa biyoyin migan. Vazini 80 kilo qayri pahlavon dar davra o'chdi. Beshkapadan Sodiqov Shoymardan rais bobomiz 100 so'm hadya qilyaptiki, shu nima niyat qilsa niyatlariga yetsin. Safarda ekan safarlar yetar bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Nasib. O'rtoqlar, Boymurat polvon Qavadiyan rayonidan, Feruz uchastkasidan 50 so'm pul olib kelyaptiki, bolalarim safarda deydi. Bir duo beringizlar, safarlari bexatar bo'lsin. Shu ota-onasiga bir yaxshi xizmatkor bo'lsin. Shu inson nevara chevaralarining yaxshiligini ko'rsin. Amin. Allohu akbar. O'rtoqlar, Abduhamidboy 20 so'm pul olib kelyaptiki, mana shu Qiziloboddan ekan. O'rtoqlar, Hoji Xolmurod boyning nevarasi 100 so'm pul olib kelyaptiki, menga duo bering deydiki, men mana shu polvonlardan polvon bo'layin deydi. Mana shu yigitcha polvon bo'lsin. Bobosiga, otasiga, avlodiga bir xizmat, yaqindan xizmat qiladigan inson bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Karimmanning o'g'li keldi. Dadaxon polvon bilan Zohid polvon ustiga 100 somon qo'yayapti. Shu ikkita o'g'li bor ekan, shu ikki polvonlar polvon bo'lsin nasib bo'lsa. Umri uzun bo'lsin, malimni kisasini kavlab, kelagini nasib bo'lsa chiqib olib berishga Alloh sizga otaylar. Allohu akbar. Nurbek polvon. Bitta joynama. O'rtoqlar, mana G'azal polvon bir tane urdi. Mana kim kelsa kelsin, qaytartiraman. Kim kelsa kelsin, qaytartiraman. Bormi? O'rtoqlar, Karima qiz kolxozidan Jumanazar akamiz mana 50 so'm pul hadya qilyaptiki, bir duo bering deb, mana shu nevara chevaralari sog' salomat bo'lsin, farzandlari sog' salomat bo'lsin. Shu farzandlarining nevara chevaralarining boshiga o'zi ham omon bo'lsin.